Har kun yodimda san izlamasam ranjib yurma jonimda san bir odatim qarorim yo'q ishimda lekin to'g'ri do'stim hozir yonimda san do'stim dedim dunyo deyma bari sarob do'st ilmaydi bilsa shaningga bir sharaf sen bo'lmasang qolarman men yolg'iz sirab mening do'stim mening do'stim do'stim dedim dunyo deyma bari sarob do'st ilmaydi bilsa shaningga bir sharaf sen bo'lmasang qolarman men yolg'iz sirab mening do'stim mening suyanch tog'im bo'lgan o'zing yelkam qoqib dildan so'zlar aytgan o'zing yaxshi bo'lib ketar bunga yetar ko'zing qaro kunda qadrlagan eng yaqin do'st qo'rqma do'stim boylik dunyo topilar ko'ngil sinsa hamma eshik yopilar yaxshi so'zdek yuraklardan topilar mening do'stim mening do'stim do'stim dedim dunyo deyma bari sarob do'st ilmaydi bilsa shaningga bir sharaf sen bo'lmasang qolarman men yolg'iz sirab mening do'stim mening do'stim kunda qiynalmasdan xizmat qilding sal o'zimdan ketgan kunda hazil bildim yaxshi yomon kunlarimda birga bo'lding ardog'imda ardoqlagan eng yaqin do'st do'stim dedim dunyo deyma bari sarob do'st ilmaydi bilsa shaningga bir sharaf sen bo'lmasang qolarman men yolg'iz sirab mening do'stim mening do'stim do'stim dedim dunyo deyma bari sarob do'st ilmaydi bilsa shaningga bir sharaf sen bo'lmasang qolarman men yolg'iz sirab mening do'stim mening do'stim silendr o'zbekiston namaste azlarim bu silendr ukamiz shu lotus mehmonxonasi ya'ni to'rtta mehmonxonani xo'jayini egasi bularni shu manimcha bir 2000 kvadratdan ko'proq haligi shakar qamishga o'xshagan nimalari yerlari bor xudo xohlasa o'sha joyga ham o'tib videolar qilishga harakat qilaman a madina yerlari bor a bular qishloqda Agraga boramiz. Tojmahal tomondada. Tojmahalga misol uchun to'g'riga qarab ketsak, o'sha Tojmahalni yetmasdan bularni uyi Agrada. Xudo xohlasa olib boramiz dedi. Bobur shohni avlodlaridan ekanda bo'lsa. Yaxshi bu uylari katta uyodagi uylari. Yo'q, ana agrodlari ham. Shilindir akasi. Anaqa o'tdi.
saylanadi ku bitta uchastkaga murojaat. Deputat. Deputatga o'xshagan odam deb. Pandistmi? Yo'q, o'sha deputatga o'xshagan odam. Aha. Saylashgan xalq o'zi saylaydi. Bunda odamlarga yordam berib, rasm qiladi. Gajendirmi? Akasi, akasi bor. Ko'rishamiz mana? Ha, ko'rsatadi. Traktorlari bor. Hozir Gajendir u yoqda. Shuning aytamanda ular bilan uchrashtirib, ana qilamiz xudo xolasa. Juda ham yaxshi bo'ldi, juda ham yaxshi oilada, qarang. Oq ko'ngil, kamta bo'ldi. Xudo xolasa, Shelendirda nima dedi? Sudba Shelendira budin pokazi. Shelendir Kumar. Shelendir Kumar yadafti. Tvoya zhizn budin pokazi. Shelendir, он очень добрый и душевный парень. Shunaqa. Harakat qilamiz azizlarim, xudo xolasa Shelendirda hayotini ko'rsatib beramiz bu safar. Madina bilan. Juda bir katta joylar ekan. Mana supermarketga o'xshagan, keyin o'tadigan joylar. Endi baribir boshqacha hayot azizlarim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indiski KFC. Indiski KFC ya? Kartoshka. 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 Я хотел, ты горки будет ты, хорошо? Хорошо. Нормал горки. Оли-ноли. Приятный аппетит. Kepsi. Kepsi ise. Şimdi de bir kepsi.
نمستی. Вот такой добрый душа у него. Он не жадный, он добрый. Бу мана гасинсалар, бу гасинса ям шилендирдики. Бунисы ям шилендирдики. Бу тамонда мана худо халаса новый янги мехмахода. Худо халаса бу ям шилендирдики. Bundan tashqari 4 ta 5 ta mehmonxonasi bor. Endi dam olish kunlari shilendirda oilasi, o'zining hayoti, farzandlari, keyin agrada buni mana agra bilasizlar, Boburshohni akka, Boburshohni avlodi, Boburshoh. Agrada uni katta bir yerlari bor, akr yerlari bor, ularda borib traktorlari bor, iloji borcha Madina bilan birga sizlarga bir kutilmagan videolarni xudo xohlasa qilib beramiz. Да, тебе спасибо. Дост, маяка, Джон. Да, да, дости, дости, маяхи. Катарахмат, катарахмат. Маяле, салбеле. Окей? New name? New name, индийский name. А, индийский, сізге сімберту, Кумари Сима. Так, аксимесе, спешлесе, Бималаро? Индияда, Кумари Сима. Шо Имран Юс Кенел хорошо? Зор, очень зор. Очень хорошо. Рахмат, Катта Рахмат. Рахмат, Рахмат, Рахмат. Рахмат. Айжан, Джахтра? Джахтра. Ой, Айжан, Джахтра. Вадар. Вадар, да. Сон үште. Дуа, дуа. Хорошо? Иншаллах, шо. Мен азларым, бу бизи қадрдонларимиз, ҳаммамизни ўзимиз ватандошларимиз, шу меҳмонлик билан келганда мана Аллоҳ таоло мукаммал шифосини берсин. Шу билан ҳалги бир кўрмагандек бўлиб кетиб, қадрдонларимни, миллатчиларимни бахтига бундан узоқ бўлсин. Кўпчилик инсонлар дуо қиласизлар. Шириндим кемизга ҳам раҳмат, шунақа кайфиятларни кўтарди мана. Бизлар бир шарт. Хушсан. Қатталигини сўрай, қатталигини ҳамаларини. Мен қаттан O'zbekistonni qaydan? Ha, O'zbekistondan qaydan mana sizga siz gapiring. Farg'onadamiz. Farg'onadan Ma'lum shahridan. Yo, Ma'lumdamiz. Bu joydan ekanmiz bilan. Mana Farg'onadan aeroportda. Opa qaydanmi? Bunga yo'q nomi. Bo'lsin. Beshariqdan. Farg'ona beshariqdan. Bu yo? Opa narsi. Zangi bular beshariq. Hammalar beshariq mana. Shuncha so'r endidim-da. Ya Qashqadaryo. Ya Qashqadaryo. Ну, я Фергана, Папа Джон Кемзе, бізді папана деймені. Анча ұзы финалды, онасыға жүдем бір әліге көтті ордан берді. Енді хамамызан шулады, оналарымызге бір яшы оғыл болейді, яшы қыз болейді мәне. Шулады бізді блог өйлерімізді. Енді жоғдарым яшы мәне, енді үмкен болатшы. Әліге бір әтшеді ө, әліге кемшілік болған тақтырдем. Eng yomoni haligi ziq bo'lgan joyda inson bir xushchaqchaq bo'lmaydi. Oddiy bo'lib turib, haligi bir xushchaqchaqlik bo'lsa, kayfiyat yaxshi bo'ladi. Sizlarga ham rahmat. Sizlarga ham rahmat. Samosa gotov etayotganlar. Samosa qilganlar mana mana shu turib. Spasibo, katta rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Hamma bemorlarimiz juda ham xursand. Bizimiz yorug' holatda xudo xolasa mana Farhodda ham ketishyapti. Endi bularda ham ozgina cho'zilib qolgani, donorimiz ozgina tushmay qolib boshqa qilib, lekin mana oxir oqibat xolamni ham chiroyli qilib jo'natyapmiz. Xudo xolasa mana shu ukamizni ham duo qilib qo'yidi. Inshaalloh. Chiroyli tanjonlari sog' bo'lib, onalarini baxtiga uzoq umr ko'rsatinlar. Inshaalloh chiroyli chiroyli farzandlar bersin. Men bitta narsaga e'tibor bergandim. Opamlar bilan biz birga kelganimizda Farhodjon sizda bo'lsa, Ali bobo, mana Ahrorbek kelganmiz opa. Kelganda opamiz unchalik ko'p gapirmasdi. Men bugun kelsam, menga xursand bo'lib
yozilib gapiryapti. Nimaga men bundan xursand bo'ldimki, opa, o'sha paytda kelganingizda anchagina haligi diqqat bo'lib, boshqa bo'lib nima qildingizda? Qancha ko'p gapirsangiz ham, ana, juda ham xursand bo'ldim. Inson baribir haligi gapirgisi keladi, kimdir eshitishini xohlaydi, opajon. Gapiravering, munizo bo'lsin. Shunisiga men e'tibor berdim. Nima qilishadi? Xolajon, tez yurib, ashni balati qilaversangiz yo'q. Allohga shukr. Qarang. Rasa nima qildim? Qancha yursangiz yo'q. Hozir yurishlarni ko'ring. Hozirmi? Ha, hozir. Mandan tez yurib. Ha, demak sizlar eshikni qulab qo'yyapsizlar ekanda. Ta'minga xolajon astoram dedingiz. Yo'q. Biz kechirib, nima qilsam, yo'q yuraman dedilar, men ko'st emas. Ko'st emas, doim. Safarlar bexatar bo'lsin. Yaxshidan bo'lsin. Shilendir, brat. Spokoyna nochi. Mayli, sog' bo'linglar. Bo'pti. Mayli, rahmat Madina, hammalaringizga yaxshi zamonlar. Bo'pti. Sog' bo'linglar, rahmat. Bo'pti. Iya, shuni endi kalit kalit mashinadagi-ku. Da, da, da. Men o'zim pastga tushaman. Rahmat. Yaxshi zamonlar. Buni izlar endi ozgina tartibsiz bo'lsa ham, lekin qanaqa joylarda shu bemorlarimiz yotibdi, shuni ko'rsatmoqchiman. Hamma xonalar shunaqa xonalar azizlarim. Menga ham boshqalarga bir xilda bemorlarimizga televizorlargacha bor mana. Mana televizorlargacha bor. Tifal. O'tiradigan stullar, hamma yo'llar bor azizlarim. Endi ozgina menga e'tibor bermaysizlar, endi betartib bo'lib qoldi. Mana bu joylar. Yo'llar. Bu to'rdagi shu vanna yuvinish xonasi. Bu mana konditsioner. Hindistonda atablina yo'q, azizlarim bilasizlar, bu yerda sovuq bo'lmaydi, faqat yanvar oyida ozgina haligi sovuq tushadi xolos. U ham bizga bilinmaydi. Lekin hamma joyda konditsioner bor. Juda ham issiq mana. Hozir ham 36 gradus yoki 40 gradusga boradi. Endi mana bu joy balkoni. Mana. Bu balkon. Mana shu joylar. O'tgan safar men kelganimda daraxtlarda barglari haligi chang shunaqa edi haligi xir edi. Lekin mana hozir bilmadim yomg'ir yoqqaniga, yomg'irlar sezoni bo'lyapti. Ko'm-ko'k ham yashil bo'lib, hozir barglari ham yaxshi bo'lib qolgan. Shu ro'paradagi mehmonxonani ham shu shilindir ukamiz mehmonxonasi yangi mehmonxona qurdiryapti. Juda ham yaxshi inson, yaxshi insonlar hammalari. Madinaga ham, Istoraga ham rahmat. Shunaqa insonlar bilan birga ishlashib, mana bemorlarimizga yordam berib, bemorlarimizni qiynamasdan, og'irni yengil qilib, hamma muammolarini o'zlari hal qilib beryapti. To'g'risi bugun kelganimdan beri Madinani qo'ldan telefon tushgan yo'q. Kimdir baribir nimanidir so'rayapti, dori so'rayapti, yana boshqa narsa so'rayapti, maslahat so'rayapti. Shuna qilib Madinani telefoni tingan yo'q azizlarim. Endi azizlarim, endi videolar davomida xudo xolasa yana ko'rsatib boraman. Shu o'zimi ishim bo'yicha kelganman. To'g'risi asosiy ikkinchi masala Akash klinikasi bilan mana shu oramizdagi ozgina uzilish bo'lganda shu aloqani yana tiklasak xudo xolasa yaxshi shifokorlarga shu bemorlarimizni yuborib bir tavsiya qilib maslahat beramiz. Xudo xolasa Mr. Anket bilan ham keyin shu Akash klinikasi bilan ham shu yaxshi aloqalarni yo'lga qo'yamiz. Faqat o'zimizda tarjimon qizlarimiz, o'zimizda tarjimon bolalarimiz, Istora, Madina, Muhammad Axtar, Ishtiyoq, Ajman, mana Shelendir, faqat shu insonlarni yordami bilan Akash klinikasiga bemorlarni yuborib turamiz xolisdan. Albatta bu bemorlarga sizlarga o'xshagan saxiy insonlar yordami bilan kelinyapti. Bolajon dunyosi xayriya fondi Imron O'z kanalidagi yaxshi insonlar, saxiy insonlar, saxiy boylar sabab kelyapti azizlarim. Hozir ko'rgan opalarimiz ichida ham shu Farg'ona viloyatidan aka-ukalar bor. Aka-uka jigar sirroz bir oilada.
Şu ülkelerimizden 35 bin dolardan ziyat yordam verdik. Bir günde azlarım, bir günde 35 bin dolar yordam verdik. Allah'a şükür kılaman yakında şu akülkelerden operasyası buladı. İlacı borçı şu işçileri yönünden hem köşede boramın. Şu Hindistan'daki hayat hakkıdayım, insanlar hakkıda. Kanaka bir vakiyeler bulsa hareket kılaman ki uzun gen kızıl bu genini elbette sizlerden köşede bir işe hareket kılaman. Azlarım Allah'a emanet olun. Sağ olasılar.